Büyük şair müttefekkir davlat arbobi Nizamiddin Mir Alisher 1441 yil 9 fevral kuni Afg'onistonda Hirotda tug'iladi. Navoiyning ilmiga bo'lgan ishtiyoqi erta uyg'onib 4 yoshida maktabda ta'lim ola boshlaydi. Navoiy hazratlari 7 yoshida Fariddin Attorning Mantiqu Tayr asarini yoddan bilganlar. Navoiy bobomiz juda ko'p g'azallar va ruboiylar yozgan 5 xazinaga javob sifatida o'zining mashhur hamsasini yozdi. Kecha kelgumdir tepon, ul sarvi gulroq kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahsa-lahsa chiqdim, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga yu, ul shohu batho kelmadi. Parivash hajratin kim yig'ladim devona bor kimsa bormi kun anga ko'rganda kulgu kelmadi ul parvarish hajringdan kim yig'ladim devona bor kimsa bormi kun anga ko'rganda kulgu kelmadi Ko'zlaringdan necha suv kelgay deb o'ltirmang meni. Kim bori qon erdi kelgan bu kecha suv kelmadi. Toyibi sodiq topilmas yo'qsa kim quyidagida. Yo'lga kim avval qadam ma'shuqqa o'tirib qilmadi. Ey Navoiy boda birlar hurram et ko'nglin uyun ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi